Assalomu alaykum aziz obunachi. Sizni erkek va ayol kursining bloklari va modullari bilan tanishtirib o'taman. Kurs 2 blokdan iborat. Birinchi blok erkak va ayol deb nomlanadi va unda erkak va ayolning o'zaro va bir-birlari bilan munosabatini ko'rib chiqamiz. İkinci blok er-xotinlar munosabatiga bağışlangan, ya'ni u yerda biz erkek va ayolning juft sifatida bir-biri bilan va o'zaro munosabatlarini ko'rib chiqamiz. Nima uchun aynan mana shunday qurilgan kurs? Sababi biz juftlikka kattalar pozitsiyasidan chiqamiz. Qiz boladan turmushga chiqib, zurriyot yaratib, juftlik vazifalarini bajarish talab etilmaydi. Xuddi shunday qilib o'g'il boladan o'ylanib zurriyot yaratib, ota bo'lib, oilani boqish vazifalari unga yuklanmaydi. Shuning uchun biz oila qurishimiz uchun oldin yetik inson bo'lishimiz kerak. Shuning uchun keling birinchi blokni modullar bilan tanishtirib chiqsam. Birinchi blokning birinchi moduli aynan shunday deb nomlanadi, ya'ni kattalar pozitsiyasi. Chunki aytganimdek, biz o'zimizni juftlikka taqdim etishimizdan oldin katta odam, yetuk odam bo'lishimiz kerak. Nima u kattalar pozitsiyasi? Ayollarniki qanday bo'ladi kattalar pozitsiyasi? Erkaklar kattalar pozitsiyasida qanaqa, mana shuni batafsil ko'rib chiqamiz. Birinchi blokning ikkinchi moduli esa o'zini sevish deb ataladi. O'zimizni sevishimiz nihoyatda muhim mavzu, chunki biz qachonki o'zimizni sevsak, ana shunda turmush o'rtog'imizni seva olamiz. Ana shunda umuman ro'zg'orni, oilani, bola-chaqani, turmush o'rtog'imizni, qarindosh urug'larini sevib qabul qila olamiz. Buning uchun o'zimizdan boshlashimiz kerak. O'zimizni sevib, o'zimizni qabul qilishimiz muhim. Okay, keyingisi, uchinchisi shaxsiy chegaralar. Chegaralarning mustahkam bo'lishi biz o'zimizni o'zimizni jinsimizga mos ifoda eta olamiz. Ya'ni ayol bo'lsak, ayol sifatida, erkak kishi bo'lsak, erkak kishi sifatida o'zimizni namoyon qila olishimiz, o'zimizni mustaqil fikrimizni himoya qila olishimiz chegaralarimizning himoyasi bilan bog'liq bo'ladi. Keyingisi, 4-chi modulda biz qaram munosabatlar va yaxshi uyg'un munosabatlarni ko'rib chiqamiz. Nima degani u qaram munosabatlar? Qaram munosabatlari juftlik tenglikdan emas, kattalar pozitsiyasidan emas, balki bittasi katta, ikkinchisi kichkina. Ya'ni to ayol aytadigan bo'lsa, siz menga berishingiz kerak, boqib berishingiz kerak, qilib berishingiz kerak, ko'rsatib berishingiz kerak deydigan bo'lsa, juftlik tenglik degani tenglik bu yerda buziladi. Ya'ni bittasi katta, ikkinchisi kichkina bo'lib qoladi. Chunki kim kimga nima qilib berish kerak? Kuchli kuchsizga bir narsa qilib berish kerak. Kim kimga aql o'rgatish kerak? Kattalar kichkinalarga aql o'rgatish kerak. Ko'rib turganimizdek, to munosabatlar tenglik va juftlikdan qurilmagan bo'lsa, qaram munosabatlarga kirib ketamiz. Mana shularni ko'rib chiqamiz. Albatta ildiziga qaraymiz. Albatta nima uchun munosabatlar juftlik munosabat emas, qaram munosabat bo'ladigan bo'lsa, bu ro'zg'ordan pullar qochadi birinchi o'rinda. Mana shu oilada, mana shu ro'zg'orda bola-chaqa tinimsiz kasal bo'laveradi. Buni sababi ildizi albatta bizni ota-onamiz va avlod ajdodimizda bo'lib o'tgan, sodir bo'lgan dinamikalar bilan nihoyatda muhim. Albatta biz hamma narsani ildiziga nazar solamiz. Okay, keyingisi 5-chi modul bu kim kimga nima должен deb ataladi. Kim kimga nima majbur? Biz o'ylaymiz, ayol kishi eriga xizmat qilishga majbur, er xotinini boqishga majbur. Aslida ham shundaymi? Aslida qanday? Tizim qonun qoidalari bo'yicha qanaqa? Tizim tartiblari bo'yicha qanaqa? Mana shularni ham ko'rib chiqamiz. Keyingisi 6-chi modul bu munosabatlardan nima to'sadi? Agar siz oilali bo'lsangiz, lekin juftingizga bir juftday bo'la olmasangiz, qayerdadir qo'rqsangiz, qayerdadir o'zingizni kemtik bilsangiz yoki qayerdadir o'zingizni ustun bilsangiz, men undan yaxshiroqman deydigan bo'lsangiz, ya'ni tenglikni buzadigan bo'lsangiz, bilishingiz kerak nimalar to'siyapti sizning haqiqiy juft bo'lishingizdan. Agar siz hozir bo'ydoq bo'lsangiz yoki yolg'iz bo'lsangiz, juft qidirish jarayonida bo'lsangiz, bo'ydoq bo'lasizmi yoki ajrashgansiz lekin boshqa turmush qurish niyatidamisiz, buni ahamiyati yo'q. Bu yerda ham demak mana shu modul jarayonida ko'rib chiqasiz, nima to'siyapti juftlikdan, nima to'siyapti sizni juft topishdan, o'zingizni demak partneringizga ega bo'lishdan. Bu 6-chi modul. 7-chi modulda esa globalni qaraymiz, nimaga juft yo'q?
juft yo'ligini sababi ko'p bo'lishi mumkin. Juftni yo'ligini sababi ota-onangizning juftligi bilan norozi ekanligingizda, ota-onangizning juftligiga ko'nmasligingizga, otamga boshqa xotin loyiq, onam boshqa erga loyiq deyishingiz. Ya'ni mana bu masalaning ildizi, ko'rsatkichlarining bittasi. Bundan tashqari, juftingizning yo'qligi, juftning joyi band. Har bitta odamni uni yonida juftiga atalgan joy bor. Agar mana shu joy band bo'ladigan bo'lsa, albatta qayerga kelsin juft keladigan joy band bo'lsa, ko'rib chiqamiz modeldan nima bilan band bo'ladi o'sha joylar. Siz uchun juda ham katta bir dunyo ochiladi mana shu modulda. Juftni joyi ota-ona bilan, bola-chaqa bilan, biznes bilan, ish bilan, diplomlar bilan, har xil ustanovka, har xil kasalliklar bilan band bo'lishi mumkin. Bularni atroflicha ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi modulning, birinchi blokning 6 ta modulini aytdim. 7-chisi esa shu aytganimdek nega juft yo'q. 8-chi modul bu yakuniy dars bo'ladi. Bunda demak mana shu blokda o'tgan hamma mavzularni yana bir marta qarab chiqamiz. Umuman darslar qanaqa qurilgan bo'ladi? Haftada 2 ta video dars va 1 ta jonli dars taqdim etiladi. Ya'ni dushanba, chorshanba kuni sizga video darslar taqdim etiladi. Ya'ni mana shu modullar video tarzida, juma kuni ularni jonli muhokama qilamiz. Demak, keyingi hafta dushanba, chorshanba yana 2 ta modul video taqdim qilinadi. Juma kuni esa uni jonli muhokamasi bo'ladi. Ya'ni mana shunday qilib ham videoli bo'lganini sababi siz o'zingizga qulay bo'lgan vaqtda ko'rib olasiz. Tushunaman, hammani bir vaqtda yig'ilishga vaqti bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun video formatida taqdim etiladi, lekin aytganimdek jonli muhokamasi ham bo'ladi. Azizlar, bu demak kursning birinchi bloki xolos. Eslatib o'taman, bu kurs yaralish jarayonida va aynan sizning mana shu kursni men bilan yaratish imkoniyatingiz bor. Ya'ni kursni qayerdadir to'ldirilishi mumkin bo'lgan joylari bo'lishi mumkin. Qayerdadir yana ko'proq ochilishi kerak bo'lgan mavzulari bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, aynan sizning savolingiz yana bitta blok yoki yana bitta modul bo'lish imkoniyati bor. Azizlar, keyingi videoda sizga 2-chi blok, ya'ni oilaviy munosabatlar haqida aytib beraman. Oilaviy munosabatlarda shu qachon oilada baraka bo'ladi, qachon ayollar erini barakasini ko'tarib bera oladi, qachon erkaklarning pul yo'llari ochilib ketadi. Mana shu haqida batafsil ma'lumot bo'ladi.